Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli obunachilar. Navbatdagi kontentimiz pensiya to'lovlarini naqd pulga o'tkazish yoki naqd pulda olish yo'nalishini MyGov.uz orqali qanday qilib amalga oshirsa bo'ladi, shu jarayonni ko'rsatib berishdan iborat bo'ladi. Kontentni boshlashdan oldin bizni yangi ko'rayotgan kuzatuvchilarimizdan, demak, kanalga obuna bo'lishni va shu vaqtgacha qadar, demak, joylashtirilgan video yo'riqnomalarimiz bilan tanishishni so'rab qolamiz. Aynan hayotlaringizni boshqarish uchun, uydan to'xtab barchasini bajarish uchun yo'nalishda, demak, kanalimizda kontentlar joylashtirilgan. Aynan shu kontentlar orqali, demak, davlat xizmatlari yo'nalishida xizmatlardan foydalanib, o'zlariga zarur bo'lgan yo'nalishlarni bilib olishlari mumkin bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, demak, bugun kontentimiz MyGov.uz ilovasi orqali emas, demak, Chrome ilovasi orqali o'tib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Sababi endi jarayon bir xilda amalga oshadi. MyGov.uz ilovasidagi oyna Chrome orqali o'tgan oyna bilan deyarli birga bir mos tushadi. Shu sababli Chrome platformasi orqali ko'rsatib beraman. Endi pensiya, nafaqaga chiqqan insonni, demak, MyGov.uzdagi login parollari orqali kirganman. MyGov.uz ilovasida o'zimni aynan login parolim bo'lganligi sababli hozirgi holatda boshqa birovdan nomidan o'zgartirishga hojat qolmaydi. Xo'sh, ekranda ko'rinib turgan oynada, demak, MyGov.uzga, demak, kirgan holatimiz aks etgan. Bunda o'sha pensiya, nafaqadagi insonlarimiz aynan ro'yxatdan o'tgan bo'lishlari talab qilinadi. Shuningdek, aynan ro'yxatdan o'tish jarayonlarida, demak, kanalimizda joylashtirilgan ro'yxatdan o'tish jarayonlari aks etgan, demak, kontentdan foydalanib, dastlab ro'yxatdan o'tib, so'ngra jarayonni davom etishsa bo'ladi. Demak, bu yerda bizga zarur bo'lgan xizmat aynan ana pensiya degan sohasi mavjud. Shu pensiya degan sohada bizda bu yerda pensiya to'lovini naqd pul shakliga o'tkazish degan xizmati mavjud. Demak, xizmat bepul amalga oshiriladi. Demak, avtomatik tarzda ma'lumotlar kiritilishi bilan bizda namoyon bo'ladi. Biror bir turdagi hujjat talab qilinmaydi. Xo'sh, MyGov.uz ilovasida xizmatdan foydalanish yuqori qismida ana bu yerlarda ko'rinadi. Bunda holatda, demak, biz Chrome brauzeri orqali o'tganimiz sababli xizmatdan foydalanish pastda aks etgan. O'sha xizmatdan foydalanishni bosib, jarayonni davom etamiz. Demak, bizga mavjud chiqqan oynada birgina pensiyani aynan qaysi yo'nalishda siz chiqqansiz, shu yo'nalishni tanlab olishingiz kerak bo'ladi. Deylik, yoshga doir pensiyani tanlaymiz. Tekshirish qilamiz. Tekshirish qilganimizda bizga, demak, qo'shimcha ochilgan oynada pensiya turi, demak, aynan yoshga doirligini tanladik. Sizdagi holat boshqa, biror bir nogironlik bo'lishi mumkin va hokazo, shunga o'xshagan holatlar bo'lishi mumkin. O'sha yo'nalishni to'g'ri tanlab olishingiz kerak bo'ladi. Demak, naqd pul shakliga foiz umuman, demak, bu fuqaromiz aynan plastik ko'rinishda barcha to'lovlarni olib kelayotganligi sababli naqd pul shaklidagi foiz 0% deb ko'rsatyapti. Bank plastik kartadagi foizi 300% deb ko'rsatib aks etgan. Endi 100% nazarda tutgan buni. 300% degan mazmunda, barchasi degan mazmunda shunday ifodalagan. O'zgartiriladigan naqd pul shaklidagi foizni tanlang degan. Bu yerda siz xohlasangiz ma'lum foizini naqdga, qolganini plastikda olishingiz imkoniyati mavjud. 100% agar naqdga olmoqchi bo'lsangiz, 100ni, demak, 70% yoki 50%ni naqd pul shaklida olmoqchi bo'lsangiz, demak, 50%ni belgilab, shundan so'ng jarayonni o'zgartirish tugmasi orqali, demak, aynan shu yo'nalishda naqd pul olish uchun, demak, murojaat yuborsangiz bo'ladi. Shundan so'ng sizga belgilagan o'sha foiz miqdoridagi qismi naqd pul shaklida, qolgan qismi shu plastik ko'rinishda amalga oshiriladi. Agarki 100%, demak, belgilasangiz, plastikda emas, doimiy to'lovlaringizni naqd pul shaklida olib borishingiz mumkin bo'ladi. Kontentimiz shu mavzuda edi. Takror aytamiz, video yoqqan bo'lsa, layk bosib, qo'llab-quvvatlang. Biz bilan bo'ling va hayotingiz davomida zarur xizmatlarni doimiy kuzatib boring. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.